Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, tongingiz xayrli bo'lsin. Omonomon ijodkorlari navbatdagi ish faoliyatini navbatdagi o'ziga xos bo'lgan xayrli tongni boshladi. Biz bilan qarshi olingan tong sizga ham xayrli bo'lsin deymiz. Taqvimda bugun 7-dekabr sanasi, murodbaxsh chorshanba. Buguningiz zo'r o'tsin deymiz. Aytganingiz kelsin. Assalomu alaykum dilga yaqinlarimiz, aziz mehribon muxlislarimiz. Boringizga shukr deymiz. Bugunimiz ham siz aytgandek go'zal bo'lsin. Hech bir kunni armon bilan eslamaylik. Har bir kunni quvonch bilan, yaxshi xotiralar bilan eslash har birimizga nasib etsin. Bizni yaxshi ko'ruvchi, bizga mehrini ayamaydigan insonlarimiz baxtimizga sog' bo'lishsin, omon bo'lishsin va ularni ham hol-ahvollarini so'rab turish hech birimizni yodimizdan ko'tarilmasin. Yaxshi kayfiyat doimiy hamrohingiz bo'lsin deymiz va yaxshi kayfiyatni inson salomatligiga alohida ta'siri bor. Va bu inson umriga ham hissa qo'shar ekan. Shu bilan bir qatorda ta'kidlab o'tamiz. Tabassumda yuradigan insonlar hammaga birdek yoqar ekan. To'g'ri, bu mutaxassislar tomonidan isbotlangan va shu o'rinda erta tongdan 5 daqiqa vaqtingizni ajratib, ko'zguga qarab, o'zingizga tabassum ulashib, o'zingizni yaxshi ko'rishingizni, o'zingizni qadrlashingizni chin yurakdan his etsangiz, umringiz kamida 5 yilga uzayishi mumkin ekan. Shu joyda men hozir borib kelaman. Nimadir qolib ketdimi? Qolib ketdi desa ham bo'ladi, chunki uzoq umr ko'rish uchun ko'zguga qarash yodimdan ko'tarilib turdi Rustambek. Axir kim ham bunday go'zal diyorda, jannat makon O'zbekistonda kim ham uzoq umr ko'rishni istamaydi deysiz? Umidaxon, soddasiz-da, o'tiring joyingizga. Mayli, dasturdan so'ng buni amalga oshiramiz. Ha, aslida buni ertalab qilish kerak edi. Lekin erta kechi yo'q, opa-singillarimiz. Ko'zgu oldingizdan chiqib qolsa, qarayvering, siz go'zalsiz. Soddasiz, soddasiz. Taqdirda bitilgani bo'ladi de endi. Peshonamizga necha yil yashash yozilgan bo'lsa, o'shani yashaymiz Umidaxon. Orzu qilishga ham qo'ymaysiz, yaxshi niyat yarim mol deyishadi Rustambek. Uzoq umr ko'ramiz nasib etsa. Qadim zamonlarda ham Rustambek insonlar doim ikki masalani ilgari surishgan. Ya'ni sog'lom bo'lishga intilishgan va albatta uzoq umr ko'rishni juda ham istashgan. Va bu borada yaponlarni yetakchi deyishimiz mumkin, chunki ular uzoq umr ko'rish borasida yetakchi o'rinlarda turishadi. Ya'ni ularda o'rtacha umr ko'rish hisobi 84 yoshni tashkil etadi. Qoyil, barakasini bersin. Sizningcha yaponlarni bu boradagi siri nimada ekan? Bilasizmi, hozirga aytadigan fikrlarim bu meni fikrlarim emas. Buni olimlar, ya'ni tanqid qila olmaysiz demoqchisiz. Ha, olimlar aytishgan, ya'ni yaponlar biz kabi achiq, yog'lidan yog'li taomlarni kamdan kam iste'mol qilishadi. Deyarli iste'mol qilishmaydi. Ko'proq o'sha parhezbob mahsulotlarni, ya'ni tanimiz uchun, sog'ligimiz uchun muhim bo'lgan taomlarni yeyishadi. Mana uzoq umr ko'rishning siri. Ozuqani ham yetarlicha hissasi bor ekan. To'g'ri. Bundan tashqari ular 3-chi o'ringa sportni qo'yishadi. Sport bilan shug'ullanish, tanani chiniqtirish, salomatlik uchun, uzoq umr uchun nihoyatda foydali. Demak, 3 usulga nihoyatda qattiq amal qilishadi. Demak, birinchisi to'laqonli uyqu, ikkinchisi doimiy dieta va albatta uchinchisi sport bilan shug'ullanish. Shu birinchisi bizda sal muammoroq. Agar shuni bartaraf qilsak, siz dieta qilasizmi? Bilmadim endi. U qadar zararli taom yemayman deb o'ylayman. Siz dieta qilasizmi? Yo'q. Kelasi dushanbadan boshlayman, kelasi oydan boshlayman, kelasi yildan boshlayman. Xullas, buni boisi bizni go'zal taomlarimiz bo'lsa kerakda Rustambek. O'zbek milliy taomlari yog'li, albatta o'ziga xos ta'mga ega bo'lganligi uchun biz undan boshlaymiz. Har qanday vaziyatda meni ye deb turadi. To'g'ri. Bundan tashqari statistikaga ko'ra 80% keksa yoshli yaponlar yaxshi kayfiyatda yurishi isbotlangan. Ulardagi o'sha hayot sevarlik umrni uzaytiradi deya qarashlar bor. Hayotdan bahra olishni, do'stlar orasida bo'lishni, barcha muammolarni pozitiv kayfiyat bilan yengib o'tishni ular afzal bilishadi. Shuning uchun ham ularning umrlari uzoq bo'lsa kerak. To'g'ri, bu jihatlarni biz ham o'zlashtirishimiz kerak. Umringiz uzoq bo'lsin deymiz. Bundan tashqari, Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining tadqiqotlariga ko'ra, inson umrining uzayishi 10% salomatlikka, 20% naslga, 20% ekologiya va iqlimga bog'liq bo'lsa, 50% turmush tarzimizga bog'liq ekan. Ammo ayrimlar buni taqdirga yo'ysa, yana kimdirlar o'zini asrab avaylaydi. Shunday ekan, uzoq umr ko'rish uchun quyidagi aytilgan tavsiyalarga amal qilsangiz foydadan xoli bo'lmaydi. Bugun dasturimizga tashrif buyuradigan mehmonlarimiz uzoq umr ko'rish uchun nimalar qilishar ekan? Albatta, kelganlarni o'zlaridan bilib olamiz. Yangi yo'l shahar FHDYO mudirasi Gulnoza Pardayeva bugun dasturimizga tashrif buyuradi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Otaboyev, iste'dodli kino aktyori Ma'ruf Otajonov va ularning shogirdlari xonanda
Anat Murodovlar dasturimiz mehmoni bo'lishadi. Men esa Rustambek, xonanda, serqirra ijodkor, shoir, aktyor Anvarjon Nishonovni ham taklif etganman. Bir qancha mehmonlarimiz bilan muxlislarimizning kayfiyatlarini eng yuqori cho'qqilarga ko'taramiz va eng muhimi mana shu go'zal turmush tarzlariga omon-omon dasturni ko'rishni ham qo'shib qo'ygan aziz muxlislarimizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Uzoq umr ko'rishni tilab qolamiz va aynidan baxtli qo'ng'iroq egalarini aniqlab olamiz. Demak, telefonlarni qo'lga olishimiz kerak va omadi kulgan qadrdor larimizga qo'ng'iroq qilamiz. Buni qarang, mavzuyimizga aloqador bo'lgan bir raqamni aniqladim. Assalomu alaykum, qalbi qaynoq, mehri daryo, omon-omon ijodkorlari, barchangizning ishlaringizga rivoj tilayman. Andijondan Tabassum, qoyilmisiz? Ismlari kayfiyat ekan, qo'ng'iroq qilamiz. Xo'p, 4037 raqam egasi, diqqat qilasiz, sizga qo'ng'iroq qilyapmiz. Assalomu alaykum. Valaykum assalom. Tabassuma bu? Bu eshitaman. Mening yurtim telekanali Omon-omon dasturidan. Kamina Rustambek, yonimda Umidaxon borlar. Raqam qoldirgan ekansiz, to'g'rimi? Ha. Xo'p, bu degani salom, tabrik, yaxshi niyatlar bor degani. Marhamat qilib yaqinlarga yo'llab qo'yishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Valaykum assalom. Men shu Omon-omon ijodkorlarga avvalom salom yo'llayman, sihat salomatlik tilayman. Tashakkur. Hammanglar sog'-salomat bo'linglar. Va oila a'zolarimga, onamga, dadamga, aka-ukalarimga, singlimga, barcha qarindoshlarimga salom yo'llayman. Omon bo'ling. Rahmat sizga. Sog' bo'linglar. Rahmat. Katta rahmat. Ana shunday mehri daryo muxlislarimiz bor. Sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Xo'p, navbatdagi ismimizga e'tibor qaratamiz. Assalomu alaykum, omon-omon jon kuyar ijodkorlarim. Va alaykum assalom. Sizlarga omad tilayman. Iltimos qilaman, sog'inchli salomim bor onajonimga. Qo'ng'iroq qilsangiz, debdilar. 3068 raqam egasi. Qo'ng'iroq qilamiz albatta. Bunday vaziyatlarni o'tkazib yubormaymiz. Muxlislarimizni sog'inchli salomlarini yaqinlariga, mehribonlarga yetkazib qo'yish bizning ham vazifamiz. Va bizda chaqiruv ko'rdim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mening yurtim telekanali Omon-omon dasturidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Kamina Rustambek, yonimda Umidaxon borlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaqinroq tanishamiz. Qayerdansiz? Men o'z asli Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani O'rim qishlog'idanman. Aha, hozirchi? Hozir xo'jayinimda ishi bo'yicha harbiylar Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanida istiqomat qilamiz. Ismingiz? Mahiyo. Va biz sizga imkoniyat beramiz. Marhamat, salom, tabrik, yaxshi niyatlarni yo'llab qo'yishingiz mumkin. Bizning faol muxlisimiz. Marhamat. Onajonimga salom yo'llamoqchiman. Sog' bo'lsinlar. Ana yaxshi ko'raman. Baxtimizga sog'lar. Va barcha qarindosh urug'larimga salom yo'llayman. Hammaga salom, sizlarga ham omad, kattakon rahmat, juda xursand bo'ldim. Rahmat. Rahmat Mahliyo, kuningiz yaxshi o'tsin. Hamesha o'sha yaqinlarning mehr muhabbati bilan hayotdan zavqlanib yashash baxti sizga nasib etsin deymiz. Buguningiz zo'r o'tsin, omon bo'ling. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'lsin muxlislarimiz. Raqam qoldirishda davom eting. Yaqinlarni xursand qilish uchun yaxshi imkoniyat taqdim etilgan Omon-omon dasturida. Aynida esa uzoq umr ko'rishimiz uchun sog'ligimizga ahamiyatli bo'lishimiz kerak Rustambek va shu boradagi ham sog'lik, ham boylik sahifasiga e'tibor qaratsak. Demak, yaponlarni taktikasi bo'yicha 3-chi o'rinda turadigan mashqlarni bajaramiz. Marhamat. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bormisiz, omonmisiz, ham sog'lik, ham boylik sahifasi e'tiboringiz markazida. Hozirgina men bajargan mashqni ishtirokchilarimiz 10 marotaba qaytarib berishlari kerak va ularga 10 ming so'm pul mukofoti beramiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Ketdik. Oxirigacha. 1. O'n gap bo'lishi mumkinmas. Qoyil. Sport kuni shug'ullanib turasizmi? Gap bo'lishi mumkinmas. Rahmat. Ketdik. 1.
10 gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Ishtirokingizga tashakkur. Rahmat. On gap bo'lish mumkin. Ishtirok uchun tashakkur. Rahmat. Ketdik. Bir. Hamda 10 gap bo'lish mumkin. Ishtirok uchun tashakkur. Rahmat. On mayli. On bo'ldi. Rahmat. On gap bo'lishi mumkin emas. Ishtirok uchun tashakkur. Yo'q. Qadrli yurtdoshlar, guvoh bo'lganingizdek, aksariyat yurtdoshlarimiz mashqlarni to'g'ri bajarishdi, ba'zilari esa noto'g'ri, lekin bajarishdi. Eng asosiysi shu, biz oz bo'lsa ham yurtdoshlarimizga kayfiyat ulashdik, biz maqsadimizga yetdik. Buguncha biz shular, kelasi sahifamiz ko'rishguncha omon bo'ling. Oshxonada Shamsutaxon, bu degani kayfiyat yanada a'lo, to'g'rimi? Nafasingiz ham chiqmay qoldi oshxonaga kirib. Assalomu alaykum. Shamsutaxon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. O'zingizda kayfiyatlar a'lomi? Hammani kayfiyatini ko'tarib yurasiz shirin taomlar bilan. Yaxshi, rahmat. Bugun nimalar yeymiz? Uzoq umr ko'rish uchun bugun Shamsutaxon alohida bir hozirlik ko'rib kelganlar. Bugun lavash qilamiz. Lavash yeb umrimiz uzoq bo'ladi. Foydali lavash. Foydali. Ha, boshqacha lavashmi? Qanaqa lavash? Uyda qilib, mana uy bekalari qilsa bo'ladi. Mana bolalarga ko'pincha ko'chaga chiqqanda lavash mumkin emas, yomon narsa deb berishmaydi, lekin bu lavashni bolalarga bersa bo'ladi, chunki ichida keraksiz narsalar bo'lmaydi. Aha, kerakli narsalardan bugun sabzavot lavash tayyorlaydi. O'sha go'sht. Ha, demak foydali mahsulotlardan lavash. Foydalidan lavash qilamiz. Oddiy kundalik lavashdan nimasi bilan farq qiladi? Nimasi yo'q bo'lar ichida? Kafelardagi lavashdan ichida chipslari yo'q, kimikatli narsalari yo'q. Mana ko'pincha shu sabzavotlar bilan ishlaymiz. Demak, salat bargi kerak bo'ladi bizga. Pomidor, botrin, ko'k piyoz, go'sht va ketchup mayonez kerak bo'ladi. Demak, ishni boshlasangiz bo'ladi. Biz sizga ishonamiz va onajonlarimiz uchun ham yaxshi tavsiya bo'ldi. Uyda o'zlari qo'llari bilan farzandlariga hozirlab berishsa bo'ladi. Shahzodaxon, ishga kirishingiz mumkin. Bugun biz demak, lavash yeymiz. Hozir esa bizning mehmonxonada allaqachon mehmonimiz yetib kelib, bizni kutib o'tirishdi. Uyatay kuttirish. Qani ketdik. Yangi yo'ldan kelganlar. Yura qoling. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Ayni fursat esa siz uchun kerakli bo'lgan navbatdagi ma'lumotlarni taqdim etmoqchimiz. Mutaxassislar tomonidan aytiladigan ma'lumotlar umid qilamizki, sizga manzur bo'ladi va kerakli bo'ladi. To'g'ri, Rustambek, Yangiyo'l shahar FGDO bo'limi mudirasi Gulnoza Pardayeva bu borada bizga yordam beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush ko'rdik. Xush vaqt bo'linglar. Baxtli oilalarning soni ortib borayotgani barchamiz uchun quvonarli va biz bugun dasturimizga sizni bir niyatda taklif etdikki, aynan FGDO bo'limida ham o'ziga xos bo'lgan o'zgarishlar, yangiliklar bor. Ya'ni endilikda nikohlanuvchilar onlayn tarzda ariza berishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni buning uchun bir oy muddat sarflanardi. Avval o'zlari kelib, hujjatlarini topshirib, bir oydan so'ng yana qayta kelishlari ko'zda tutilardi. Endilikda bemalol o'sha bir oy, ya'ni oraliqdagi masofani onlayn ariza topshirib ham o'tkazsalar bo'ladi. Albatta, nikohga onlayn tarzda ariza topshirish O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasini 2016 yil 14 noyabrda 387 son bilan tasdiqlangan qaroriga asosan amalga oshiriladi. Unga ko'ra fuqarolar O'zbekiston hududini xohlagan FHDO bo'limiga onlayn tarzda, ya'ni MyGov sayti orqali ariza topshirish imkoniyatiga ega bo'lgan.
Bunday holatlarda 18 yoshga to'lgan fuqarolar o'zaro roziligiga asosan FHDO organiga kelmasdan o'zlariga qulay bo'lgan hududdan turib nikohga ariza topshirish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Nikohga ariza bergandan keyin FHDO bo'limining elektron bazasiga arizalar kelib tushadi va FHDO bo'limi xodimi uni ko'zdan tekshiradi, ko'zdan o'tkazib, xatoliklar bo'lmagan holda nikohga topshirilgan arizani tasdiqlashadi. Tasdiqlagandan keyin fuqarolar arizalarini xuddi shunday MyGo sayti orqali tibbiy ko'rikka yo'llanma chop etib olib, o'zlariga qulay bo'lgan hududdan tibbiy ko'rikdan o'tib, belgilangan muddat kelgandan keyin, ya'ni nikohga ariza topshirilgan sana, ya'ni saytga kelib tushgandan keyin, bir oy muddatdan keyin nikohni qayd qilishi mumkin bo'ladi va xohishiga ko'ra u muddatni yana 3 oyga uzaytirilishi mumkin. Fuqarolarning xohishiga ko'ra. Aha, endi bu haqda ma'lumotga ega, bilimga ega bo'lganlar uchun balki bu muammo emasdir. Lekin aynan ushbu saytga kirib, arizalarni to'ldirish jarayonida tushunmovchiliklar ham bo'lishi mumkin. Va bunday holatlar ham uchrab turibdimi? Bu kabi holatlarda ular kimlardan yordam olishlari mumkin? Davlat xizmatlari markazlari mavjud bizda hozir. U yerda operatorlar xizmat ko'rsatishadi. Ulardan ham ko'mak olib, ariza topshirishi mumkin. Hozirgi kunda eksterritorial tamoyil asosida ish yuritilyapti. Ilgarilari nikohni qayd qilish uchun, misol uchun doimiy ro'yxatda bo'lgan FHDO bo'limiga murojaat qilish kerak bo'lardi. Lekin 2021 yil 1-iyundan boshlab fuqarolar istalgan FHDO bo'limiga ariza topshirish imkoniyatiga ega. Arizani topshirishni onlayn qilibsizlar. Qabul qilishni ham onlayn qilsa bo'ladimi? Yo'q, unisini ilojisi yo'q. Endi bunisini oshirib yuboryapsiz. To'ylar ham onlayn bo'lib ketadi. Bu turishdir Istanbul. Bo'lyapti-yam Umidaxon. Demak, guvohnomani qabul qilish uchun albatta jonli tarzda murojaat qilish kerak. Albatta, murojaat qilishadi. Tantanali ravishda FHDO bo'limida nikohni qayd qilish imkoniyati. Muhim sana onlayn o'tkazib bo'lmaydi, deng. Va shu o'rinda onlayn tarzda ariza topshirayotganlarga murojaatimiz, demak, bir jarayonda hushyor bo'lishingiz kerak. Arizani to'ldirib yuborganingizdan keyin albatta javobga e'tibor qarating. Agarda siz yuborgan bo'lsangiz, xatoliklar bo'ladigan bo'lsa, bu to'g'risida nima sababdan bekor qilinganligi to'g'risida ma'lumot yuboriladi. Berilgan ma'lumotlar uchun esa sizga tashakkurimizni bildiramiz. Mehnat jarayoningizga unum tilaymiz. Kuningiz yaxshi bo'lsin. Omad tilayman. Baxtli oilalar ko'paysin deymiz va bu baxtli oilalarda baxtli farzandlar ham ko'paysin Rustambek. Va biz dasturimizni Bolali uy sahifasi bilan davom ettiramiz. Marhamat. Azizlar, dasturimiz Alo kayfiyatda davom etadi va biz studiyamizga mehmonimizni taklif etamiz. Albatta, bizning navbatdagi qadrdon mehmonimiz serqirra ijodkor, shoir, xonanda va aktyor Anvarjon Nishonov bo'ladilar. Qarshi olamiz. Marhamat. Marhamat.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Dasturimizga xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Juda ham xursand bo'ldim. Taklif uchun rahmat avvalambor. Xush kelibsiz. Biz yaxshi ijodkorlarni qadrlaymiz. Ularning samimiy suhbatlarini muxlislarimizga har doim taqdim etishga harakat qilamiz. Anvarjonni san'at ahli, yaxshi shoir, ijodkor sifatida yaxshi tanisa, lekin muxlislar, xalqimiz sizni Baxtovchisi serialidagi salbiy obraz orqali tanidi va menimcha ular sizni biroz yomon ham ko'rib qolishdi. Qanday fikrlar bildirilyapti? Albatta salbiy bo'lgandan keyin ijobiy fikr bildirishmaydi. Bu tabiiy hol. Bilasizmi, boshida men o'sha rejissor aytganlarida xursand bo'lardim. Ijobiy rol ekan deb, chunki Bahoraga boshida yaxshi munosabatda bo'laman-da. Keyin bu ikkinchi faslga o'tib, juda ham salbiylashib ketib qoldi-da. Endi hozir bozorlarda yuramiz, boshqa joylarga kiramiz, hali xalqning orasiga kirib boramiz-ku. Endi shunaqa bir tanqidiy fikrlar bildirishyapti. Sizdagi erlar yo'q bo'lsa, nima unaqasiz? Biz hali o'zimizni turmush o'rtoqlarimizdan ham gap eshitdik. Boshida rasa maqtashgan ekanda meni. Mana ko'rdingizmi, anaqa gentleman erlar bor deyshgan ekanda. Keyin ekan oxirida salbiylashib ketib qolganman-ku. Keyin hunari chiqdi deydi. Ha, keyin o'shandan keyin erlar aytibdi-da, mana ko'rdingmi, hamma er bir go'r. Gentleman erni maqsadi boshqa bo'ladi, debdimi? O'zi bu rolni ijro etishga qanday qaror qildingiz? Bu tanilish uchunmi yoki aktyor sifatida o'zingizni sinab ko'rish niyati avvaldan bormidi? Ikki do'st filmda rol ijro etganman, Shavkat Komilov kinolari. Mazlumlar serialida yaxshi bir nimalar berishgan, menga rollar berishgan. Buni hayot yigitlar telenovellasida juda ko'p bosh rollarni ijro etganman. O'zimda qiziqish bor edi. Keyin nasib qildi mana shu Baxt ovchisi seriali. Shu ko'proq menga yaxshi natijalar olib keldi. Serialda Bahora sizni rost ta'ziringizni berdilar. Menimcha shundan keyin biroz bu rolni tanlaganingizga afsuslanishlar ham bo'lgandir. Ikkinchi faslida Bahoraning qo'lidan o'g'limni olib ketadigan joyim bor-da. Shu joyda Bahorani qattiqroq turtib o'rgan ekanman-da. Shunda ham darvozadan ham devordan kalta yeganda boshlari yiqilganlar. U bu haqiqiy tabiiy hol bo'lgan. Juda tabiiy chiqqan, chunki kirishib ketib qolganman rolga. Keyin o'zlari ham sal norozilik bildirganday bo'ldilar, lekin Bahora yaxshi tomonlari to'g'ri tushunib ketaveradilar-da, mana shu bo'lib turadi, bunaqa jarayonlar deb turadi, deyiladi. Tabiiy chiqqan. Ha, tabiiy chiqqan uchun ham o'zlari ham xursand bo'ldilar. Sen nima deb bo'lgan ekan shekilli, o'sha balnisaga borgan paytimda, shifoxonaga borgan paytimda ta'zirini berishdi. Qo'llarga tushdingiz. Uniki ham mayli, Shohida uzoq va qaynonamni tarsaklar mana hozirgacha quloqimda jangillab turadi. Bo'ldi, quloq shang'illaydigan bo'lgan edi. Ko'p aytdilar. Anvarjon, men qattiq uraman deyladi. Oldindan ogohlantirdilarmi? Ursangiz ura qoling deyapmanda. Ta'sir qilar ekanda, hali aytaversalar ham, men qattiq uraman deyaversalar ham. Men aytdimki, ursangiz ura qoling dedim. Ya 3 marta tarsak yedim. Ko'p emas. Mana shang'illab yuribmiz. Meni qo'limga berchi. Sog'inganman, bir bag'rimga bosay. Oli. Qani? Ehtiyot bo'ling. Voy, o'zimni bolajonim. Ah. Ah, hidini shirinligini. Endi bola men bilan ketadi. Nima? Endi bolani tushingda ko'rasan. Bu nima degani? Bering bolamni. Endi yigitga qirq kunlar oz deyishadi. Bu yaxshi albatta. Lekin ham shoir, ham xonanda, ham aktyor. Bularning orasida haqiqiy asl professiya kasbingiz nima o'zi aslida? O'zi men she'r yozib turaman, ijodkorman, shoir. Qayerda ta'lim olgansiz? Yo'nalishim boshqa o'zi, lekin menga qiziqishim kuchli. Dadamni dadalari shoir bo'lishgan ekan. Yo'nalishingiz 40-chi, to'g'rimi? Keyin o'sha o'zimni qiziqishim bilan asosan harakat qildim. Intilganga tolay yordi bekorga aytishmas ekan. O'shanga yoshlarga aytgim keladi-da. Oldingizga maqsad qo'yingda, asosan harakat qiling, ha. Ikkilanmang. Chunki harakat qilsangiz, baribir Alloh berar ekan-da. To'g'ri. Ilgari shoirman desam, kim qo'shig'ini aytgan deyishardi-da. O'zim g'alati deb qolardim. Keyin nasib qilsa bizga ham aytishardi, yurardim. Keyin sekin-sekinlik bilan shu Asadbek Negmatov, yaxshi xonandamiz, Anvar Sobirov, Og'abek Sobirov shundan bo'lib, sekin-sekin qo'shiqlarining nomini eslatib keting muxlislarimizga. Og'abek Sobirovga xalq arasida yaxshi insonlar, juda ham bir xush kelibsiz Ramazon degan qo'shiq yozib berganman. Anvar Sobirovda shu va sevgi, muhabbat to'g'risida ko'p qo'shiqlar yozganmiz.
Sardar Mamadaliyevni onam qaragan sezmay qolibman. Umar Shamsiyev do'stlashamiz xudo yo'lida. Jaloliddin Ahmadaliyev mana hozirgi kunda to'g'risi xursand bo'lyapman. Biz ham bir yashasak maylimi degan bir qo'shiq yaratdik. Qo'shiqmasam bu kitobingiz ham shu nomda edi, to'g'rimi? Ha. O'qigan musullaring kerak, buni sizlarga tashlab ketgandim. Avonaman studiyasida bir sevimli kitobga aylandi kitobingiz. Shunday bir qarashlar bor-da. Agarda tikuvchi kimningdir libosini tikayotgan bo'lsa, libos egasiga bog'liq, uni qanday chiqishi, jarayonni qanday kechishi deyishadi. Endi shoirlarda ham bu holat bo'lsa kerak. Ya'ni kimningdir qo'shig'i uchun matn yozyapsiz, qaysidir biri siz uchun oson, qaysidir biri qiyin. Qaysidir birida ilhom kelmaydi, qaysi birida quyilib keladi, qaysidir birida so'z qidirib qolasiz va yana turli xil holatlar. To'g'ri. Shunga izoh berib o'ta olasizmi? Kimning qo'shig'ini maza qilib yozdingiz? Maroqli. Bir o'tirishda. Jaloliddin Ahmadaliyevni. Shu qo'shiqlarni u kishiga juda ko'p she'rlar berganman. Sekin-sekinlik bilan xudo xolasa qo'shiq bo'ladi. Anvar Sobirov injiqroq, sal xarakterlari og'irroq bu qo'shiq masalasiga kelganda juda tanlovlari masalasi. Juda ma. Bugungi kunda chin ma'noda o'sha shoirlarni, ayniqsa o'sha mualliflarni ko'ksiga shamol tegadigan davr desak bo'ladi. Ya'ni mualliflik huquqlari himoyalangan. Mana hozirda shu borada, shu mavzularda juda ko'plab ma'lumotlar berilyapti, muhokamalar bo'lyapti, mojarolar bo'lyapti. To'g'ri. Shu paytda ham sizning she'rlaringizdan bir beruxsat foydalanganlar topilmayaptimi? Mojarolarga aralashib qolmaysizmi? Bunaqa holatlar bo'lgan. Doston Ergash kuylagan qo'shiqni boshqa bir qashqadaryolik xonanda kuylaganlar. Endi kimlarga aytishim hozir to'g'ri kelmaydi. Keyin Doston Ergash menga aytdilar, Anvarjon, Anvar aka, YouTube ga joylab qo'yishibdi. Nima qilamiz endi? Qaysi matn u? Erkak sinmasin. Keyin shuni o'zgartirilganmi so'zlari? So'zlarini o'zgartirib qo'shganda eng achinarlisi. Buzib. Shuni hozir ismlarini aytsangiz ekran orqali bilib olardilar, sal ehtiyot qilib. O'zi shunaqa meni ko'rib turgan bo'lsalar o'zi bildilar. Endi hozirgi kunga kelib o'z avtorga a'zo bo'ldim, ya'ni o'sha mualliflik huquqiga ega bo'ldim. Chunki bilasizmi o'sha nimaga borganimda mualliflik huquqini olgani borganimda Oybek Hamroqulov kelib qoldilar. Birga suhbat jarayonida o'tirdik, u kishi savol berdilar. Men kitob sotib oldim deyaptilar. Shuning ichida endi u qo'shiqni aytsak o'rinlimi? Chunki men sotib oldim o'zim pulimga deyaptilar-da. Shunday javob bo'ldi. Men u javob kutmagandim. Siz deyapti, kitobni sotib oldingiz. Xohlasangiz yoqib yuboring. Xohlasangiz oting, xohlasangiz qo'yib qo'ying. Farzandlaringizga o'qib bering xohlasangiz, lekin ommaga aytish uchun albatta muallifni roziligi kerak bo'ladi. Ruxsat kerak bo'ladi deyishdi-da. She'rlarni o'ziga xos bahosi ham bor. Chunki ijodkorga she'r yozish jarayonida ma'lum bir iqtisodiy masalalarni ham o'ylab yozasiz. Albatta rag'bat kerak shoirga ham. Ijodni yana ham davom ettirish uchun, yana ham davomli bo'lish uchun gonorar masalasida. Qaysi ijodkorlardan masalan eng ko'p gonorarni qaysi ijodkor sizga taqdim etgan she'ringizga? Taxminan o'rtacha hisobda ular qancha? Shuni aytishim joizmi-ku? Faktlar doim qiziq bo'lgan. Ko'z tegmasin, 4 million, 5 milliondan berishyapti hozir. Eng ko'p gonorarni kimdan oldingiz? Qaysi ijodkor sizga taqdim etdi? Jaloliddin Ahmadaliyev. Biz bugun uzoq umr ko'rish sirlari haqida suhbat qurdik. Dasturimizning mavzusi ham shunday. Har bir insonning o'ziga xos hayot tarzi bor, yashash tarzi. Uzoq umr ko'rish uchun sizda o'sha nimalarga ahamiyat qaratiladi? O'z uzoq umr ko'rishga harakat bormi? Ajoyib. Mayli, kayfiyat ko'taramiz-da. Yo, endi baribir qandaydir qoidalar bo'ladi-ku har bir inson. Nechta taxmin qilyapsiz? Olma turgan ekan. Pishmagan olma daraxtini silkitish kerak emas. Olma qachon pishsa, o'zi tushadi. Albatta, mana uzoq umr masalasi haqida gapiryapmiz-u, lekin o'sha yillarni davomiyligidan ko'ra uning mazmuni, o'rinli, xayrli yashamoqlik o'ta muhim bo'lsa kerak. Albatta. Mana shunday baxt sizga ham nasib etsin. Va bu ijod yo'lida ulkan muvaffaqiyatlarni sizga tilaymiz. Tashrifingiz uchun xursandmiz. Salomat bo'linglar. Kusimasin ijodingizga. Keyingi gal yangi kitoblar bilan kelasiz, yangi yutuqlar bilan kelasiz nasib etsa. Adashmasam kitobingizda onajonlarimizga bag'ishlangan ajoyib bir satrlar ham bor. Muxlislarimizga, ya'ni onajonlarimizga, barcha o'zbek onalariga shu satrlarni ertalabdan yo'llab qo'ysangiz bo'ladi. Yillar sochlariga to'ldiribdi oq.
endi ajinlarga nazar solibman. Bolamning bo'yiga termulib, ey voh, onam qariganin sezmay qolibman. Qachon? Qachon men onamning qadriga yetdim? Bevafo do'st yorga jon fido etdim. Bu kun ich-ichimdan ezilib ketdim. Onam qariganin sezmay qolibman. Dunyoda deb yugurib yildim. Bormisan? Bormisan? Sog'indim. Kel desa keldim. Duoga qaltirab qo'l ochgach bildim. Onam qariganin sezmay qolibman. Yurakdan quchdim u, yuragim pora, meni deb o'zidan kechgan bechora, o'zim bilan o'zim bo'lib ovvora, onam qariganim sezmay qolibman. Yerdagi farishtam, ko'kdagi oyim, boshlandi dilimda qiyomat qoyim, Anvarni g'aflatdan qutqar xudoyim, onam qariganim sezmay qolibman. Rahmat. Ajoyib safarlar. Teşekkür. Halkımızın kumvidan joy egerleydigan, şiirleringiz, satırlaringiz yod bo'lib ketadigan ijodkor bo'lishingiz kerakdoshmiz. Xush kelibsiz yana bir bora. Salom. Oldinda esa muxlislarimiz hashpash sahifasini tomosha qilishadi. Undan so'ng yana samimiy suhbatlarimiz bor. Marhamat. Azizlar, mehmonxonamiz mehmonlar bilan to'lib toshdi. Asosiysi ularning mehru muhabbati studiyamizni to'ldirib turibdi desak bo'ladi. Marhamat, ular bilan tanishamiz. Chindan ham Rustambek bugun samimiyatga to'la, mehrga to'la, o'ziga xos suhbatlar bo'ladi. Demak, qarshi olasiz. Mehmonlarimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Otaboyev, elimiz sardog'idagi taniqli ijodkor, mahoratli kino aktyori, teatr aktyori Ma'ruf Otajonov hamda ularning shogirdlari xonanda Anand Murodovlar bo'lishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hoş geldiniz. Şu vakit bo'linglar. Rahmat. İcat karanı kayfiyat hukm suryapsizlar da, doğru mu? Albatta. Her bir insonning kayfiyati ufurib turadi o'zidan va beixtiyor bu yonidagi insonlarga ham yuqadi. Sizdan ana shunday kayfiyat ufurib turibdi. Buni boisi nima? Endi buni boisi aytamiz, bir qizoki men bilan ma'rif jo'ram. Hozirimiz Qashqadaryo viloyatidan yetib keldik. Ulug'dargohga Bunlar güzel vadini, hemen gene olaydan, bunu hemen tam seherde gitip gel. Ana gördünüz mü? Ana terkez, ben de terkez. Aman aman masafalarını parçala yaptı. Ana şunday bo'lish ham kerak. Lekin yana bir narsasi hayratlanarli Rustambek, bu uchlikni nima bog'lab turadi? Bu uchlikka bog'liqlik tomoni faqatgina shogird bilan ustoz o'rtasidagi bir-biriga bo'lgan ishonch, hurmat. Bu bir 10 yil ijod qilmadi. Endi har xil sharoitlar bilan Endi qo'shiqchilarni ko'ryapti, aktyorlarni ko'ryapti, xalqqa orasiga kirgandagi xalq ularga bo'lgan munosabatini ko'ryapti. Endi ijodimni boshlamasam bo'lmaydi. Shu qarorga keldilar. Shu qarorga keldi. O'shaning uchun yugurib oq mashhurga keldim-da. Darhol e'tiborimizni tortgan bir masala bor. Albatta. Namanganlik Anand. Familiya yana Murodov. Murodov. U hindistonlik Anandga aloqasi yo'qmi? Yo'q. Keling endi izohini o'zingizdan eshitaylik. O'zingiz gapiring. Endi bu hali onamiz erkalab anun deyishgani uchun kinolar bo'lardi ko'p paytlarda. Kinolarni ko'p ko'rganlar, yaxshi ko'rganlar. Qo'shiqchi bo'lib anun keldingmi deb qo'yardilar. Shu bilan do'stlar ayta boshlashdi. Shu bilan anun bo'lib kelyapmizda. Asl ismingiz? Asl ism Anvar. Anvar. Gap bu yoqda ekan-da. Hayrat deydik o'zi. O'zi qaysi yo'nalishda tahsil olgansiz? Siz haqingizda endi muxlislarga batafsilroq ma'lumot beraylik. U Namanganda san'at kolleji bor. O'sha yerda bitirgan. Hatto o'qib, Vali Sardor Mamadaliyevlar bilan bitta o'qigan o'sha paytda. Keyin manga topshirgan, endi men musiqali dramada dars berardim, teatr institutida. Mani shogirdlarim O'zbekistonda 37 teatr bo'lsa, Qisqasi hammasi bitta bor. Qaysi viloyatga borsam albatta topiladi. Bolani yurish-turishiga qarab, ovozga qarab bari bila olasizda. Aktyor bo'lmaydi. Bu qo'shiqchi bo'lishi mumkin. Yo, bu qo'shiqchi bo'lmaydi, aktyor bo'lishi mumkin. Mana shunaqangi qilib, masalan, mana Nargiz bor, Maqulova, Gulyus.
Ali Kılman bilan taraldi. Men de o'qigan musiqali dramani bitirgan, lekin u faqat qo'shiq bilan elni nima degan obrosiga e'tibor bo'lgan sazovor bo'lyapti. Bu qo'shiq faqat. Ali podsham majlisda tillarini ishlab olganlar, tuzali ketsalar gapirib beradilar, dedi. Tilga kirsalar, o'zlari gapirib berar. Gapdan yo'q. Qo'shiqdan bulbuli go'yo. Sizning salomatingiz bo'lsayapti menimcha. Men qaramay o'tirishim mumkin. Ustozlar yonida oson emas, bir so'z demoqlik. Shuni ayting. Keling, yana bir narsani qo'shimcha qilib keta qoling, a, endi nima? Bu yerda bunga juda ko'p o'zini shu o'zbekona yoqimli bir qo'shiqlarni yaratilishida hamma xopiz ham o'zini qo'shiqlarini beravermaydi. Axir u farzandi bermaydi, qizg'anadi. Lekin saxiylik bilan, samimiyatlik bilan mashu insonni men nomini aytib ketay, o'zimni yaxshi ko'raman. Bir o'zbekona xalqimizni bir sevikli san'atkori xofizi Jaloliddin Usmonov bilan ham ko'p hamkorlik qilganlar. Bir ustozim. Dada degan qo'shig'ini yaqinda mana eshitdik. Jaloliddin Usmonov hadya qildilar Anin Murodovga. Xursand bo'ldik. Albatta, bu ham o'sha ishonchlarni oqlaganlardan. Xayrli bo'lsin, ijodingizga omad tilaymiz va sizning ijroingizda dasturimiz davomida ajoyib qo'shiqlardan bahramand bo'lamiz albatta. Endi Ma'ruf aka, Alisher aka, teatrni eng ko'zga ko'ringan old safdagi ijodkorlaridansiz. Muqimiy teatr nomi tilga olinganda shubhasiz sizni eslashadi, sizni qadrlashadi, rollaringiz bilan o'ziga xos taassurotlarni bo'lishadi. Va quvonarlisi bu nafaqat teatrda, balki filmda ham bir necha rang-barang rollarga sabab bo'ldi. Va so'nggi paytlarda nafaqat O'zbekistonda, balki jahon miqyosidagi jahon kinematografiyasi bilan aloqador tarzda ham ijodingiz davom etyapti. Ma'ruf aka, bu juda ham quvonarli. Rahmat. Endi teatr deyapsiz, men teatrdan pensiya chiqib ketganman. Bu yoq ham pensiya chiqib ketgan, biz qarib qoldik-da. Soqolim oqarganiga pensiya chiqarib yubordi. Lekin yurak qarimaydi, ko'ngil qarimaydi. Lekin yuragim teatrda qoldi. Buni sababi teatrdan ketishim, bir ketsam 4 oy, 5 oy, 6 oy, 7 oy ketaman. Safarlar. Safar ketaman. Bu albatta teatrda rahbarga yo'qmaydi bu narsa. Albatta. O'zimiz nomimizdan ariza yozib ketamiz, lekin bizda endi repertuar degan narsa bor. O repertuarda boring bir oyda mayli mumkindir, 2 oy, 3 oy, bu 7 oy mumkin emasda. Shuning uchun mayli vaqtincha bo'lsa ham teatrdan chiqib turaveraylik. Ijodni chet el chaqirdimi, bu baxt bu. Albatta. Mana shu san'atimiz bilan, aktyorlik san'ati bilan dunyoni ko'rdim. Ko'rib ham kelyapman. Italiya qolmadi, Venetsiya qolmadi, Iskiya shahri qolmadi. Angliya qolmadi, Fransiya qolmadi, mana hozirgi kunda Turkiyada. Qurilish Usmon serialida. Qurilish Usmonda juda bir nima deydi, salobatli rol bu. Chingizxonning nevarasi Gayxatu, shu Batuxonning o'g'lini o'ynayapman. 1239-yillarga to'g'ri keladi bu. Bilasizmi, O'zbekiston o'zbeklarimiz ham san'atni boshida ko'taradi. Yoki O'rta Osiyo deydi. Turk millati qo'shiqchidan ko'ra aktyorni birinchi planga qo'yar ekan. Men masalan turk xalqi uchun kimman? Kechagina borgan odamman taklifi bilan. Ko'cha katta mashinalar o'tib ketib, to'xtab, hatto o'zimni ismimni biladi. Ma'ruf abi, bir foto chekaylik deydi. Men birinchidan xursand ham bo'laman. Kinchidan va hayratda ham. Otim qayerdan biladi deyman. Kim yoki bilmasa, Gayato, Gayato deydi. Qahramoningiz. Qahramonimni chaqiradi, albatta qarayman. Bu narsani Turkiya shu daraja san'atni, aktyorlik san'atini yaxshi ko'rar ekan. Buni ko'rdim, mana Burak Uchivitda ko'rdim. Burak odamlardan yashirib, o'sha mototsiklda kelardiki, anaqasini kaskani kiyib, yuzini bekitib keladi. Mashinada kelsa hatto politsiyalar ham ko'chada turgan politsiya ham uni to'xtatib vaqtini olayapti Burakka. Shuning uchun mototsiklda keladi. Mototsiklni tanib qolgandan keyin mototsiklni o'sha zahoti almashtirdi. Rangini almashtirdi. Men biz o'zbek san'ati, o'zbek aktyorlik maktabi bitta tomoni kuchli ekanligi. Haqiqatdan ham kuchli. Kuchli bo'lmaganda ular bizni tan olmasdi.
Bizi sanatımızı, bizi maktabımızı tanımaz. Kaysa cihattan küçüleyim Arif Ake? Maktab. Şkola pirijivani değil. Geçinme sanatı. Geçinme sanatı. Geçinme sanatı bizde branch plan ku. Onlar da şkola pristavleniye. Namayiş. Taşkı toman güzel. Boy bar, kozlar yanıp duradı. Kadı kovmak gelişken, sport tomandan dahşat, ort, kılıçlar. Haması zor. Lekin yürek az gene gene var. Bizim aşı yüreğimizde öyle sandviye yaptı. Bu bizim Uzbek milletine bugün katta baha bu. Milletine işte sanatkarlar, aktörler gibi bugün baha bu. Şunu için tam işte biz tariflerini işittik Marif Ake. İlk uçuraşuğunun uzu da cüdeyem icabi tasarat kaldırgen ingizini. İcralar arkali ular cüdeyem katta hayratta kalgeliklerini işittik. Cüdeyem kursan bulduk. Siz için, milletimiz için. Fakir kısını duyduk. Kegin ben buna sen hoş peti, yani ozi yapılsa çınarlı bu muydu? Hankasplarımızdan ben cüda fakir edemem bu bunların. Bunu yanında yine Bayır Hal Mirzayev ile var. Bu, biz millekette bugünümüz tiyatrda, millekigemiz arzuyam kılalmazdık da yani. Bir kinoge barış nama bu. Radyoge, televizyonege barış nama bu. Cahan kinosu. Cahan kinosu ge barış. Yakında yine bir hafta buldu bu madde Türklerin hoşçakalasıya girdik. Önce çay, vapriydi öyle değil mi çay ne? Çay içip otursak, rehbere birinci kelip kucağını açıp Marif abiydim, özünü tırıdak, şimdi bunu kegin 5-6 Türk'le oturgenekken. Tövbe kıldım, hemması oradan durup kucağlaşıp Ali'ye bunun ismini aitip. Sizden fakirlendim. Fakirlenmeyim ben akır. Başka millet vakilleri bizim Uzbek, küçükene yine Uzbek aktörüye tam verip durdu. Hani aittim, aitmeye mutlu gitti. Bunu teki de bizi canı can, Muhumi namıdaki Uzbek devlet müzikali tiyatrını, ustazlarını, bizim Muhumi tiyatrını, sahnesini, çengini, oranı cüdek etti. Eğer tiyatr bu mekanda, marifam yok. Bu tecrübe, bir neçe yıllık tecrübe. Albat, doğru. Bu asosda albatta. Tiyatr. Marif Ake, yine bir malumat bizni juda ham quvontirdi. Biz o'zidan büyük ajdodimiz rolini jahonning boshqa nuqtasida faoliyat yuritayotgan qaysidir bir aktyor emas, aynan o'zbek aktyori ijro etgan. Albatta, va lekin shunisiga ham qoyil qolish kerak. Dunyoning manaman degan aktyorlari tanlovida aynan sizni rolingiz, siz tasdiqlanganingiz bu chindan da quvonarli. Anglab yetganingizdek, gap Amir Temur bobomiz qahramoni haqida ketyapti. Filmda aynan sizning ijroingizda ko'ramiz ularni, to'g'rimi? Xudo xolasa, Xudo xolasa. Bu juda katta baxt. Albatta. Tasavvur qilmaganman bunaqa bo'lishini ham. Bilasizmi, bitta oddiy voqeani ko'p joyda o'tirishda gapirib beraman. Italiyaga bordik, Venetsiyaga. Gollivud dunyosi u yerda yuribdi, hamma ko'rib fakat mahliyo bo'lyapmiz da, bizga kimsan demayapti. Yurimiz qisqasi o'sha yerda bir xodimga o'xshab kirib chiqib, lekin ertasiga kechqurun o'sha qizil yo'llardan o'tishimiz kerak, kunduzi film premyerasi bo'lish kerak. Qisqasi ertalab 11 da premyera bo'ldi. Biz orqada o'tirib tomosha qildik. Film tugadi, 1 soatda 15 minutda tugadi. Qani mana shu aktyor, mana shu obrazni yaratgan aktyor bormi dedi rejissyorimiz Bahodir Yo'ldoshevdan. Da, bor, shu yerda o'tiribdi dedi. Marif Aka, где вы? Qayerdasiz da? Men orqadaman. Qora futbolkada o'zimni yo'qotib qo'ydim, menga kelib o'shalar butun dunyoning kritiklari bo'lsa kerak, tanqidchilari kelib yelkamga mana shunday qo'lini qo'yib, ko'ziga suryapti. Amir Temur ekranda. Men oddiy bo'lsa futbolkada ko'ziga suryapti-da, o'sha daqiqadan boshlab menga bo'lgan muhabbat, menga bo'lgan munosabat mehmonxonada ham o'zgardi. Aynan o'sha sizdan tashqari bu rolga yana qaysi aktyorlar tanlangan edi? Bunda o'sha Gollivudda eng mashhurlar Brad Pitt bor. Ana. Silvestr Stallone bor edi, Amitabh Bachchan bor edi va Armando Asante. Armando Asante aynan bu filmda mani nabiram Ulug'bek o'ynadi. Yuzimiz o'xshaydi, uni bo'yi sal balandroq ekan. U oqroq, men bug'doy rangman. Lekin ko'z qarashlar, burunimni qirrasi, qisqasi bir-birimizga o'xshaganimiz uchun uni martligini qarangki, men
Amir Temur oynamayman deyapti. Amir Temur o'zbek o'ynasin, men Ulug'bekni sevaman deyapti. Amerikani kino, Gollivud kino assotsiatsiyasining boshlig'i u. Mana tarixiy filmlar boshlanyapti, biz aktyorlarimiz tayyor o'ynash kerak hozir. Yana bir kichik mishmish eshitib qoldik, Ma'ruf aka. Menimcha bu sizga tanish bo'lsa kerak, hayratga tushmasangiz kerak. Ma'ruf aka Turkiyadan, ya'ni chet eldan anchagina daromad qilib keldilar deyishyapti. Bu qanchalar rost? Bu mishmish emas, bu haqiqat deng, Ma'ruf aka. Qarq metan bu g'az. Ko'rib turibdi hamma bizni. Ko'rib turganlarga aytamiz-da. Etingmi? Qo'l bilan kirib keldi. Yo, yo, yaxshi. Qilgan mehnatingizga yarasha. Yo'q, qilgan mehnatingizdan ko'proq beradi. Aktyorni qadri bor. Shu qadri juda baland. Otda, qilichda hamma xatti harakatni qilsangiz, siz bir sumga agar shartnoma tuzgan bo'lsangiz, bu ikkitasini bajarsangiz 10 sumga yaradi. Har bir qaysi millat aktyori bo'lishdan qat'iy nazar. Buni o'zim qilaman hammasini. Men shunda o'qiganman. 5 yil aktyorlikda o'qidim, 2 yil oliy rejissurada o'qidim, 2 yil kaskadyorlikda o'qidim. 62 ga yaqinda to'laman. 63 ga o'taman. Sog' bo'lsin. Xudo xolasa. Hali yoshman, faqat soqolim oqarsingan xolos. Alisher aka, yillar va sinovlar insonlarni bir-birlariga yaqinlashtiradi. Albatta. Va bilamizki, Ma'ruf aka bilan ancha yillik qadrdonsiz. Oho, Ma'ruf bilan 30 yildan oshib ketdi. 37 yil bo'ldi. 37 yil bo'ldi. Mana shu oldida aytib qo'yay, minnatdorchiligimni ham bildirib qo'yay shu. Hurmatli bizning ustozimiz xalq artisti Razo Hamroyev o'sha davrlarda qo'ygan Dilafruzga 4 oshiq musiqali spektakli anchalar to'xtab yotgan edi. Buni ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ro'shan Solihov qoyil maqom qilib o'ynab qo'yganlar olim abzini, chunki u tatarlarning hayotidan olingan qo'rqmasdan mana shu mendan cho'chimay shu olim abzini menga berganda men bir oycha o'zimga har kuni yalinaman. Yo'q o'ynamayman deyman, yalinaman. Ma'ruf iltimo siz deydi o'tib ketadi. Siz deydi o'tib ketadi. Endi qanchalik mana xalqimiz doim berib turadi televizor orqali Dilafruzga 4 oshiq spektakli shu olim abzini mana shu xalqqa manzur bo'lishida baribir men shu do'stim bizning rejissyorimiz baribir mehnatlarni juda katta. Siz degan so'zda ko'p hikmat bor edi-da. Ha, albatta. Do'stni o'sha ishonchida qo'llab-quvvatlashida katta gap bor-da. Agarda kimdir sizga chin ma'noda ishonsa, o'sha ishonchni oqlashga harakat qilasiz, o'zingizda qandaydir bir kuch topiladi. To'g'rimi? Bugun dasturimizni uzoq umr ko'rishga bag'ishlaganmiz. Ya'ni uzoq umr ko'rish sirlarini muxlislarga bo'lishyapmiz va o'zimizcha niyat qildik. Masalan, hamma insonning o'zining bir niyati bor. Mana bu yoshga kirsam nasib etsa deya niyat qiladi. Kim necha yoshga kirishni niyat qilgan? Ichi kerak. Endi bu yaxshi niyatda endi. Yuzdan oshaylik deymizda. Necha yil kirish kerak? Avvalambor inson ketish xohlaydi. Lekin endi men palon yoshga 35 yildan keyin mana yuzga Alloh nasib qildirsa 35 yildan keyin yuzga yuzdan oshing. Yuzdan oshing Alisher aka. Chaqaloq bo'lib tug'ilamanda. U dunyoga ketganda ham chaqaloq bo'lib ketish xohlayman. Bu degani Lütfon aya sarimsoqda ko'rganman. 97 yoshda Lütfon aya mana shunchagina bo'lib qolganlarda borib Paranji sillardagi qo'shiqlarini Maryam Ixtiyor va Rahmonlik aytib berganlarda aya oppoq shaqaloq qanday go'zal bo'lsa sut quygandek o'tiribdilarda o'ynaylik, kulaylik, omon bo'laylik degan qo'shiqni aytsa aya o'ynab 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 karavatdan shirrt tushib ketib qoladilar. Yana shunday ko'tarib, osib qo'yamiz. Mana shunchagina bo'lib qolganlar. 97 yoshidalar. Ishonasizmi? Shu hozir boyar aytdi, borib qo'llarini shu yuzimizga, ko'zimizga surdik shu ayollar. Buni men o'sha gapimni boshlagan chaqaloq bo'lib, farishta bo'lib tug'iladi inson. Farishta bo'lib bu dunyodan ketish. 100 mi? 120 mi? To'g'ri. Yaxshi niyat. 100 mi? 100. Ne bo'libdi? 150 kishi. Hech qachon bunga savol bermagan. 150 ta savol. 150. 150. Mashina zerib ketadi odam bu. Hofiz nimadir keldi endi. Hofiz necha kirar ekan? O'zlari aytsinlar. Umringlar uzoq bo'lsin. Sizlar qatori biz ham gullab, yashnab yuraylik.
Hamma ustozlarimizni umringiz uzoq. Ilohim, siz 150 ga kirganingizda yoningizda bor edi. Umringiz uzoq bo'lsin, hech qachon. Mazmunli va xayrli umr tilaymiz. Rahmat. Hamisha sog' salomat bo'ling. Endi esa o'sha uzoq umr ko'rishga hissa qo'shadigan yoqimli bir jarayon bor. Mazali yeguliklarni yeyish va kerakli mahsulotlardan hozir. To'g'ri tanovulni ham alohida o'rni bor ekan uzoq umr ko'rishda. Ko'rdingizmi? Yo'lda ovqatlantirmasin. Demak, omon-omonda bunachingiz degan. Nafasi inobatga olingan alishlar aka, omon-omonda tayyorsiz. Bu televizorda ko'rsatib nima qilasiz? Yolg'on deb o'yladim, rostmi? Rost albatta. Qani endi hammamiz birgalikda oshxonaga yo'l olamiz, maza qilib nonushta qilamiz. Ketdik. Marhamat. Yuring. Azizlar, ko'rganingizdek, oshxonada kutilgan taom tayyor. Shahzodaxon rahmat aytamiz. Qisqa vaqt ichida o'ziga xos bo'lgan taomni tayyorlab berganingiz uchun hozir esa tatib ko'rib bahosini berishimiz kerak. Qani ustozlar, marhamat. Alisher aka, Marfa aka. Marhamat. Oling, Anvar aka. Oling. Bizga shuni qulayding. Qo'lingizdan ko'rmasiz shuni. Yoqdimi Alisher aka? Zo'r. Marfa aka fikringiz qanday? Zo'r, bo'ldim. Maqtagan. Demak, bugundan yoqdingiz. Bu faqat maqtash kerak, xolos buni yemaslik kerak. Juda yaxshi. Shahzodaxon, fikrlarni eshitdingiz. Buning uchun esa sizga rahmat aytamiz. Omon-omon oshxonasiga tez-tez kelib turing. Bir-biridan antiqa bo'lgan taomlar ketma-ketligini sizdan kutib qolamiz. Ana endi esa yana bir kutilgan jarayon bor, chunki Anand janoblaridan bugun ajoyib bir tarona muxlislarimiz uchun sovg'a bo'ladi. Aynan ko'rsatuvimiz nomi bilan bog'liq. Ha, omon-omon maxsus tarona. Demak, marhamat. Aziz mehmonimiz sahnaga taklif etamiz sizni. Marhamat. Araqsida o'zimiz.
Qoyil, aferin. Ey qoyil, kayfiyatli qo'shiq. Rahmat. Buning uchun esa aziz mehmonimizga anan sizga rahmat aytamiz, tashakkurimizni bildiramiz. Shahzodaxon mazali taomlar uchun rahmat. Tajribangiz bilan bo'lishganingiz, voqeliklar, suhbatlar uchun sizlarga aziz ustozlarimiz rahmat aytamiz. Sizlar kishi ma'noda faxrlanamiz. Dasturimizda barchangizni xush ko'rdik. Rahmat. Xush kelibsiz. Hayot arifmetika emas. Sonlarni qo'shib, ayirib, umrni uzaytirib bo'lmaydi. Inson qachonki ijtimoiy hayotda, jismoniy hayotda faol bo'lsa, hamisha tabassum qilsa, hamisha xush kayfiyatda yursa, yomon odatlardan yiroq bo'lsa va tiniqib uxlasa, albatta uzoq umr ko'radi. Muxlislarimizga ataganimiz, hammangizga ataganimiz niyatimiz, har birimizning umrimiz uzoq bo'lsin. Kayfiyatingiz a'lo bo'lsin deymiz hurmatli qadrdonlar va mana shu kayfiyatni saqlab qolgan holda omonomon dasturining bu yalgi soniga yakun yasaymiz. Yana omonomon kunlarda, omonomon dasturda diydorlashguncha. Xayr. Xayr. Omon bo'ling.